Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Minaga inshaalloh uy boshladik. Duo qilasiz. Mana bugun birinchi qadamni boshladik. Alloh nasib qilgan bo'lsa Yasmina mana ukalari bilan inshaalloh shu yil qishda uyida yashaydi. Alloh nasib qilsa uyida yashaydi. Bugun shuni harakat qilyapmiz. Alhamdulillah sahih insonlar befarq emas. Hurmatli bizni ko'rib turgan jamoat, hurmatli sahih insonlar. Shu qizimizni orzusi, shu opa-dadasini shu uylarga olib borishlik edi. Alhamdulillah. Duo qilasizlar, opa-dadasi ham shu uylarni ko'rsin. Shularga duosini bersin inshaalloh. Shu qizlar shu insonlarni qo'lida qolgan. Mana xolasi alhamdulillah shu opa-dadalari, shu inson qizlarni boshini silab, qo'llarini qo'ldan kelgan shular. Alloh subhanahu va taolo odamlarning qalblarini ikki qismga bo'ldi. Birinchi qism Allohga tavakkal qilgan, unga suyangan, unga bog'langan qalb. Yana bir qism esa o'z yaratuvchisini tanimagan, unga tavakkul qilmagan, suyanmagan qalb. Bu ikkisi teng bo'ladimi? Ertalabdan kechgacha yurishi turishida, yeyish ichishida, hayotini har bir lahzasida Allohga tavakkal qilgan kishi uydan chiqishi bilan bismillah tavakkal ta'alloh deydi. Bu kishining qalbi faqat Allohga suyanadi. Ko'chaga chiqib ketarkan rizqini talab qilib, u rizqini do'konidan kutmaydi. U tanishlaridan ishini to'g'irlab beradigan akaxonlaridan umid qilmaydi. Faqat Alloh taoloni o'zidangina umid qiladi. Safarga ketarkan bunoq odam bismillah tavakkal taololloh deydi. Allohga tavakkul qildim. Allohga suyandim deydi. Mashinasini yangiligiga ishonmaydi. Yo'lni tekisligiga suyanmaydi. Haydovchini mohirligiga suyanmaydi. Kimga suyanadi faqat? Alloh subhanahu va taologa suyanadi. Anbiyolar shunday bo'lishgan birodarlar. Astaydu billah va ma lana alla natawakkala ala allohi va qad hadana subulana va lanasbiranna ala ma adaytumuna va ala allohi falyatawakkalil mutawakkilun. Ular aytishgan, axir biz bizni to'g'ri yo'limizga hidoyat qilgan Allohga nechun tavakkul qilmaymiz? Albatta biz sizlar yetkazadigan azorlarga sabr qilurmiz. Tavakkul qilguvchilar yolg'iz Allohga tavakkul qilsinlar. Tavakkul nima edi? Inson bir narsani xohlab, bir narsaga yetishlikka bir xohishi bo'lsa, shu narsaga yetkazadigan sabablarni qiladi, o'zi buga bog'liq bo'lgan natijani Allohga tashab qo'yadi. Tavakkul degani shu. O'zingizga bog'liq sababni qilasiz, natijasini Allohga tashlaysiz. Endi tavakkul bu tavakkul emas. Tavakkul hech qanday sababni qilmaydi, lekin yaxshi narsani orzu qilaveradi. Tavakkul bilan tavakkul barobar bo'lmaydi. Ana Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib Makka'dan chiqishdi. G'orga, Savr g'orga borib berkinishdi. Quraysh 3 kun istadi ularni. Istaganlar, mana shu istaganlarni ayrimlari g'or og'ziga ham kelishdi. Abu Bakr Siddiq va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'orning ichida o'tirishar ekan, ularning oyoqlari ko'rinib turar edi. Ularning oyoqlari ko'rinib turar edi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu qattiq qayg'uga botdi. Chunki hozir birontasi engishib shunday qarasa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rib qoladi. Va bu bilan Rasulullohga aziyat etishi, hatto qatl qilishlari ham mumkin edi. Mana shu narsani o'ylab turib Abu Bakr yig'ladi. G'amga botdi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi. La tahzan innalloha ma'ana. Ey Abu Bakr, mahzun bo'lmang. G'amgin bo'lmang, zero Alloh biz bilan birgadir. Oxirgi lahzasida ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh taologa qalbi suyangan. Bo'ldi, topdinglar bizni deb turib chiqib ketmayapti. O'ziga bog'liq bo'lgan sabab indamay o'tirish. Indamay o'tirdi, natijani Alloh taolodan kutdi. Va tavakkal alal hayyil ladzi la yamut. Hech qachon o'lmaydigan, abadiy tirik bo'lgan Allohga tavakkul qilishimiz kerak bo'ladi. Ana Musa alayhissalom.
Alloh azza va jalla Fir'avnni va uni qo'shinini dengizga g'arq qildi. Musa alayhissalom va u kishi bilan birga chiqqan Bani Isroilni najotga chiqardi. Dengizga Fir'avn cho'kib ketdi. Buni ko'rishdi ko'zlari bilan. Dengizdan chiqib, ozgina yurishlari bilan bir qavmga duch keldi bu kishilar. 600 ming Yahudi Musa alayhissalom bilan shu qavmga duch keldi. Bu qavm bir butga sig'inar edi. Haligi Yahudilar aytishdi: "Ya Musa, ij'allana ilahan kama lahum aliha." Ey Musa, ona ulardagi iloh kabi bizga ham bitta xudo qilib bermaysanmi? Qalb nimaga bog'lanyapti birodarlar? Hozir Allohning mo'jizasini ko'rding. Fir'avn dengizdagi tushib ketdi, cho'kib ketdi. Shuni ko'rib turib, qalb Allohga bog'lanmayapti. Yana birorta but bo'lsa, birorta bir olohi bo'lsa, shunga suyansak deb turishibdi. Ishangan akaxoningiz mansabidan ketib qolsa, ne problema? Sizga bir muruvvat ko'rsatib turgan bir odam yo'q bo'lib qolsa yoki muruvvatini bermay qo'ygan bo'lsa, muammo emas. Chunki rizqingiz kimning qo'lida? Allohni aytgani bo'ladi. To'g'rimi? Yo'q, ro'parangizga sizni sotadigan tovaringizda bir do'kon ochildi yana. Yuringlar ish qiladi, endi nima bo'lar ekan, klient tortib qo'yadi yarmini. Ana birodarlar, Allohga tavakkal qilgan, Allohga suyangan qalb qanchalar xotirjam bo'ladi. Bu ham rizqini yeydi. Bu ham rizqini yeydi. Zora narigi do'konni yo'q qilish harakat qiladiganlar bor. Yozadigan joyga yozadi, shikoyat qilasiz, bir narsa qilish kerakda. Как будто buni rizqini nima qilib ketadi u? Birodar, xotirjam bo'ling. Rizqingiz peshanangizga yozilgan. 121 kunga to'lganingizda. Ko'pi ham kelmaydi, ozi ham kelmaydi. Musa alayhissalom ularga qola innakum qawmun tajhalun. Albatta sizlar bilmaydigan qavmsizlar. Hozir najotga chiqarib qo'yib tursa, Alloh taolo qalbi yana nimaga suyanyapti? Butlarga. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ashablari va Musa alayhissalomning qavmi, bular bu o'rinda teng bo'lishmaydi. Uhud kunida musulmonlar mag'lub bo'lishdi. 70 kishi musulmonlardan shahid bo'ldi. Tirik qolganlarning aksariyati jarohatlangan. Hatto ularning imomi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam jarohatlangan. Muborak jasadlarga jarohat yetdi. Odamlar qiylangan, charchagan, ruhlari cho'kkan, ruhlari tushgan. Mana shu vaqtda yana xabar keldi. Abu Sufyon avvalgisidan ham kattaroq bir qo'shinni jamlab, sizlarning ustingizga takror kelyapti. Sizlarni yo'q qilib tashlashlik uchun. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Alloh taolo shunday dedi Qur'onda. Unday zotlarga ayrim kimsalar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi sanoqsiz lashkar to'plagan, qo'rqingiz deyishdi. O'zi mag'lub bo'lib turibdi. 3 kun o'tdi jangga. Ruhan, jismonan sinib turibdi. Yana qo'shin ko'proq adadi bilan ustingizga kelyapti desa, Allohga bog'lanmagan qalb, Allohga tavakkul qilib suyanmagan qalb qo'rqishi mumkin. Ehtimol qochib ketishi ham mumkindir. Ammo Allohga bog'langan qalbchi? Bu ikkala qalb teng bo'ladimi? Alloh taolo aytadi: "Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallohu wa ni'mal vakil." Unday zotlarga ayrim kimsalar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va bizga yolg'iz Allohning o'zi kifoya, u zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedilar. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Biroq qo'rqitganda, qalbingizga qo'rquv kirganda, sizni g'amga solib qo'yganda, siqilib yechimni bilmay turganingizda hasbunallohu va ni'mal vakil. Agar chin yurakdan aytsangiz, boyaga g'am ketadi. Agar chin iymondan aytsangiz, boyaga qo'rquv xavotir ketadi. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Nuh alayhissalom Allohning amri bilan kema yasadi. U kemaga bitganidan keyin iymon keltirganlarni chiqardi, ko'pchilik emas edi ular. Hayvonlardan har turidan bir juftdan unga joylashtirdi. Allohning amri keldi. Osmondan yomg'ir yog'di, yerdan suv otilib chiqdi, odamlar cho'kishni boshladi. Odamlar har tarafga qochishni boshladi. Nuh alayhissalom ana shu tashqarida qolgan, har qayoqqa qo'rqib qochayotgan odamlarning orasida o'zini kofir o'g'lini ko'rib qoldi. Otali mehri tutdi va nima dedi? Astagfirullah.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. نوح bir chetda qolgan o'g'liga nido qildi. Ey o'g'ilcham, biz bilan birga kemaga mingin. U kofirlar bilan birga bo'lmagan. Nuh alayhissalomning o'g'li qalbi nimaga bog'landi shunda? Kim biladi? Tog'ga baylandi. Tog'ga chiqib olsam, shu cho'kishlikdan qutulib qolaman dedi. Bo'ladi-yu ba'zida. Pulimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi akaxonimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi tomimizga suyanib qo'yamiz. Bizni problemamizni hal qilib beradigan ukaxonimiz bor, jiyanimiz bor. O'sha jiyani yo'qladi ishini bo'ladi-da. Ularda kim hal bo'ladi? Nuhning o'g'li, Nuh alayhissalomning kofir o'g'li Allohga bog'lanmadi qalbi. Qolasa avi ila jabalin yasimuni min al-ma. Men o'zimni suvdan saqlaydigan biron tog'ning ustiga chiqib ketajakman. Tog' qutqarib qoladi meni dedi. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. نوح عليه السلام قلبه الله ga bog'landi. O'g'lining qalbi tog'ga bog'landi. Natija qanday bo'ldi? Nuh aytdi: "Bugun Allohning amridan saqlaguvchi yo'qdir, magar o'zi rahim qilganlarnigina saqlar." Shu payt o'rtalarini to'lqin to'sib qo'ydi-da, o'g'il g'arq qilinuvchilardan bo'lib qoldi. Toqqani qani tog'? Nuh alayhissalom birorta odamga suyanmagan edi, uyiga suyanmagan edi. Haqiqatan ulkan yerni qozig'i bo'lgan, ehtimol 100-200 metr baland bo'lgan tog'ga suyangan edi. Lekin tog' uni saqlab qola oladimi? E'tibor beringlar. Kimni qalbi nimaga bog'landi va natija qanday bo'ldi? Bu qalbini Allohdan boshqaga bog'lagan kishining jazosi edi. Qalbini Allohga bog'lagan kishi Allohga suyangan kishi va qalbini Allohga bog'lamagan, boshqa narsalarga suyangan kishi ikkalasi teng bo'ladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining sahobalarini mana shu asosda ustida tarbiyaladi. Qalblar kimga bog'lansin? Alloh subhanahu va taologa. Qalb kishining qalbi o'ziga qadrli bo'lgan, qimmat bo'lgan narsaga suyanmasin. Hatto Muhammad alayhissalomga ham bog'lanib qolmasin qalb. Chunki innaka mayyitu va innahum mayyitun. Ey Muhammad alayhissalom, siz ham bir kun mayyit bo'lasiz. Ular ham mayyit bo'ladi. Uhud kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qatl qilindi, Muhammad o'ldirildi degan gap tarqadi. Uhud kunida ma'lumiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu Abu Omer kavlagan chuqurlardan bittasiga tushib ketganida shayton qichqirganida Muhammad o'ldi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafot etganligini eshitib, sahobalardan ayrimlari chekina boshladi. Ayrimlari qayg'uga botib qurollarini tushirib oldi. Ayrimlari yerga o'tiriblar qoldi nima qilishini bilmasdan. Alloh taolo bu haqida nima dedi? Va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Muhammad sollallohu alayhi vasallam faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas agar u Muhammad alayhissalom vafot etsa yo o'ldirilsa, ketingizga kufrga qaytib ketasizmi? Kimda kim ketiga qaytib ketsa, Allohga biror ziyon yetkaza olmas. Alloh esa yo'llaridan qaytmay shukr qilguvchi bandalarni muzosi mukofotlaydi. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyin vafot etdilar birodarlar. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'lgani yo'q. Muso Robbisi bilan 40 kun gaplashgani ketgan edi Turga, Tur tog'iga. Shunda ketdi, qaytib keladi. Kim Muhammad alayhissalomni o'ldi desa, bo'yniga qiluch uraman deb turgan edi. Ha, mana shu kunda Abu Bakr aytdi. Kim Muhammad alayhissalomga ibodat qilgan bo'lsa, Muhammad alayhissalom tahqiq vafot etdi. Kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa shu kungacha, Alloh azza va jalla tirik, hargiz o'lmaydi. Demak, bizning qalbimiz pulimizga, mansabimizga, tanish bilishimizga, uyimizga, mashinamizga suyanmasligi kerak. Hatto Muhammad alayhissalomga ham suyanmasligi kerak. Chunki u kishi ham bor yo'g'i bir banda edi. Hud alayhissalom. Bu ulug' nabiyning qavmi u kishiga azor berdi. U kishini qatl qilmoqchi bo'lishdi. Hud alayhissalom ularga
Anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an summa la tunzirun dedi. Bilasizlar, insoniyat tarixida yashab o'tgan odamlarning jismonan eng quvvatlilari Ot qavmi bo'lgan. Hud alayhisalomning qavmi. Men sizlarning Allohni qo'yib, unga soxta xudolarni sherik qilishingizdan bezorman. Ana endi barchangiz bir bo'lib, hech kechiktirmasdan menga bilgan hilalaringizni qilaveringlar. Qo'linglardan kelgan ishingizni qilinglar deb qavmiga tahdid solyapti. Qo'lingdan nima keladi? Birodarlar, jismonan baquvvat bo'lgan Ot qavmi. Bitta o'zi u kishi iymon keltirgan ozgina odam butun qavmga kuch yetmaydi. Lekin qaysi quvvatga suyanib turib qavmiga tahdid qilyapti? Kimga suyanyapti bu kishi? Alloh subhanahu va taologa. Inni tavakkaltu alallohi robbi va robbikum. U kishini quvvatini siri shunda edi. Men faqat mening ham sizlarning ham parvardigoringiz bo'lmish Allohga suyandim. Hayotda misol to'liq yotibdi birodarlar. Biz qalbimizni qachon Alloh taoloni yolg'iz o'ziga baylaymiz, boshqa hech kimdan umid qilmaymiz, boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz, shunda Alloh taoloni siz bilan bizga bergan va'dalarini ustimizga tushganini ko'ramiz. Va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bas bu kishining ishi Alloh taoloni zimmasida. Hud alayhissalomga tahdid qildi qavmi. Hud alayhissalom qavmiga tahdid qildi. Natija nima bo'ldi? Ot qavmini Alloh taolo 7 kecha va 8 kunduz esgan sor-sor shamoli bilan yakson qildi, vayron qildi. Fahal taralahum min baqiya. Ulardan birontasi qolganini ko'rdingizmi? Faqat Hud alayhissalom va u kishi iymon keltirganlar tirik qoldi, qolgan hammasini Alloh taolo yakson qildi. Ular nimasiga suyangan edi? Jismoniy quvvatiga. O'zlarining mol mulkiga, saltanatiga. Musa alayhissalom o'zini qavmini Misrdan olib chiqdi. Firavn orqasidan qo'shini bilan quvib chiqdi. Musa alayhissalom qavmi bilan dengizga keldi, orqada qo'shin ko'rindi. Bir tomonda dengiz, bir tomonda ularni yakson qilish uchun kelayotgan o'sha davrning eng kuchli qo'shini. Qalbi Allohga bog'lanmagan kishilar aytishdi, inna la mudrakun. Bo'ldi. Yetib kelishdi, tugadik deyishdi. Ammo Robbisiga haqiqiy tavakkul qilgan Musa alayhissalom nima dedi? Kalla, inna robbi ma'i sayahdin. Yo'q. Aniqki, men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni najot yo'liga boshlar. Biz hayotda bo'layotgan muammolarimizni hammasini aqlimiz bilan hal qilayotganga o'xshaymiz. Plan tuzamiz, chizamiz, boshqa qilamiz. Mana men rejani zo'r qilganligim uchun ishim tekis chiqdi. Men mana bu narsani mancha marta takrorladim, Qur'onda yaxshi yodladim. Deymizda o'zimizni, mehnatimizga, o'zimizni, kuchimizga suyanib qo'yamiz. Birodarlar, bu faqat sabab. Natija kimdan bo'ladi? Imtihon qilamiz bolalarimizga. Zo'r o'qigan. Oddiy narsani so'rasangiz, imtihonda tili yemaydi-da. Voy, nima ayta olmayapsan? Indamay turaveradi. Nimaga ayta olmayapti? Sir bosib qoldi deydi. Bo'lmasam u domlasini har kuni ko'radi. Alloh o'sha paytda qo'llamadi, Alloh o'sha paytda bermadi. Nima bo'ldi? Allohga suyanishlik kerak birodarlar. Allohga. Biz o'zimizga suyanib qo'yamiz ba'zida. Fir'avn nimasiga suyangan edi? Orqada qo'shini bilan kelayotgan Fir'avn. O'zini askariga, o'zini quvvatiga, o'zini podshohligiga. Natija nima bo'ldi? Hech qancha vaqt o'tmadi. Musa alayhissalom va u zot bilan birga bo'lganlar najotga chiqdi. Fir'avn dengizga g'arq bo'ldi. Allohga suyangan qalb bilan boshqa narsaga suyangan qalb barobar bo'ladimi? Shuning uchun Alloh taolo aytadi: "Fa in tawallaw fa qul hasbiyalloh, la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa robbul arshil azim." Solih insonlarning qalblari faqatgina Allohga bog'langan. Xotim al-Asom ibodati, salohiyati, taqvosi bilan, yaqini bilan mashhur kishilardan edi. Martabasi oliy edi. Qanday qilib yetdingiz bu martabaga deb so'rashganida to'tta narsani aytdi.
Birodarlar, agar shu to'rtta narsagacha chiroyli suratda amal qila olsak, ishonaveringlar, dunyo va oxiratimiz zo'r bo'lib ketadi. Tirishligimiz va maishatimiz zo'r bo'lib ketadi. Qalbimiz va jasadimiz zo'r bo'lib ketadi. Nima so'zlar edi u? Quloq solinglar-chi. U aytdi: "Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, xotirjam bo'ldim." Tushunarlimi? Chehlanish bo'lib ketdi. Nechta o'g'liz bor? 3 ta o'g'lim bor. Bittadan chiqsa 4 ta qizim bor, chiqar, shpaner. Voy, rizqi bor ona, xotirjam bo'ling, g'am qilmang, siz faqat ishlang, mehnat qiling, g'am qilmang. Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, nafsim xotirjam bo'ldi. 99% odam g'ami shu hozir. Xotirjam bo'ling birodarlar, mehnat qilyapsizmi? Siz to'g'ri yo'ldasiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz, natija Allohdan. Ikkinchisi, amalimni meni o'zimdan boshqa hech kim qila olmas ekan, amalim bilan mashg'ul bo'ldim. Keyingisi, o'lim to'satdan kelishini bildim va kelishidan oldin amalga harakatga kirishdim. To'rtinchisi, Alloh azza va jalladan berkin olmasligimni bildim. Shunga yarasha ish tutdim. Ishonavering birodar. To'rt qator so'z. Agar shu aytilgan to'rtta narsaga amal qila olsa, kishini dunyosi-yu oxirati mustaqim bo'lib qoladi. Qalbi xotirjam bo'ladi, nafsi oromab qoladi. Krizis deydi. Ming xil narsa bor, siqilaman desangiz o'ylab. To'g'rimi? Shablon berilyapti, hayotga qarab hisob ko'ringlar-da. Haqiqatan musulmon odamni xotirjam qoladigan uni puli bo'lmaydi. Uni mansabi bo'lmaydi. Robbisiga bo'lgan tavakkuli, Robbisiga bo'lgan iymoni bo'ladi. Birodarlar, Allohga tavakkul qilishlik bu ulug' aqida, tavhidning asosi birodarlar. Bu aqida tavhidning boshida turadi. Kim buzsa tavakkulni, demak tavhidni buzgan bo'ladi. Kimdir bo'yniga tumor ilib oladi, xotirjam yuradi. Mashi deydi, seni saqlaydi deb bir baxshi il berib qo'ygan, Allohni tanimaydi, zo'r yuradi. Agar esidan chiqib qolib qolgan bo'lsa, shu kuni siqilib yuradi. Bir narsa yetmasa yetdi mengachi. Yugurib borib taqvosa xotirjam. To'g'rimi? Shunaqa odamlar ham bor. Go'yo endi hamma yo'q zo'r bo'ladi-da. Nima qildi? Bo'yniga tumorni ilib oldi. Uni qalbi mana shu tumoriga bog'langan. Tumor bo'ynida tursa bir boshqacha his qiladi o'zini, tumori yo'q bo'lsa boshqacha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man ta'allaqa bi shay'in hukila ilayhi." Kim nimani ilib olsa, shu meni saqlaydi dedi. Alloh bu bandaning ishini shu ilib olgan narsasiga topshirib qo'yadi. U tumor nima qila oladi? Uzib suvga tashlasangiz oqib ketadi, o'tga tashlasangiz kuyib ketadi. Nima qila oladi? O'zini himoya qila olmaydigan tumor sizni qanday himoya qila oladi? Butga sig'inyaptimi? Butga suyanyaptimi? Alloh uning ishini butga topshiradi. Baxshiga suyanyaptimi? Alloh uning ishini baxshiga topshirib qo'yadi. Ammo Allohga bog'langan qalbchi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga ta'lim berarkan aytdilar: "Ihfazillaha yahfazuk. Ihfazillaha tajid tujahaka." Allohning haqlarini saqlagin, u zot seni saqlaydi. Allohning haqlarini saqlagin, uni qarshingda topasan. Ya'ni Alloh qil degan ishni qil, qilma degan ishdan uzoq bo'l, seni muammolaringni Alloh o'zi hal qilayotganligini, seni saqlayotganligini ko'rasan. Muso alayhissalom. Bu ulug' payg'ambar tug'ilganida Misrda Fir'avn Banu Isroildan tug'ilgan o'g'il bolalarni hammasini so'yiyatdi. Muso alayhissalomning onasi bolasini berkitib yurdi. Askarlar uyma-uy istab yuradi, Banu Isroil uylarini topilgan chaqaloq o'g'il bo'lsa so'yadi. Mana endi ularni ham uyiga kirib kelyapti. Agar topishib olsa, Muso alayhissalomni qatl qilishi aniq. Alloh taolo aytadi: "Mana shu qalbni Allohga bog'lash, Allohni o'zi saqlashiga yorqin misol. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Fa idha khifti alayhi falqihi fil yam." Biz Musoning onasiga vahiy qildikki, uni emiza bergin. Bas qachon Fir'avn odamlari uni o'ldirib ketishlardan qo'rqsang, uni daryoga tashlagin. Bir faraz qilib ko'ring. Emizili bolani onasi savatganmidi? Yog'och sandiqqamida sop turib, Nil degan daryoga solib oqizib yuborishini. Aqlingiz oladimi? Ammo Alloh taolo
Musa'nın anasının kalbine şunday hatırcamlığı verdi, şunday ilhamda verdi, anası bildi. Hemen küçük kuvvet Allah'ta Allah'ın kekenliğine. Allah'ın haksız bir anası bulması gibi bildi. Allah'ta Allah vaada kıldı yine. Ve la tehafi, ve la tehzeni, inna radduhu ileyki ve cailuhu minel mursalin. Men aytganimni qila olar, bende. Ve korkmagin ham, qayg'urmagin ham. Zero biz uni senga qaytarguchidirmiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Qaytarib ham beraman, tirik, sog', yana payg'ambar ham qilaman. Solib o'qizdi. Allohga o'ziga tavakkal dedi. Natija nima bo'ldi? Daryodan suzib-suzib borib Fir'avnning ana shu daryoda bo'yiga qurilgan qasrga borib to'xtadi, qasrga olib kirishdi, bola qilib boqib oladigan bo'ldi Fir'avnning ayoli. Allohni birodarlar bu hikmati, Allohning hilasi bu. Emizilib bola yig'ladi, emizadigan ayollarni qidirib enagalarni topdi, birontasini emmadi. Bozorga olib chiqishdi, Musa alayhissalomni onasini qo'liga topshirishdi. Mana endi birodarlar Musa alayhissalomni qatl qilishlik uchun chaqlangan qilichlar Musa alayhissalomni qasrga, Musa alayhissalomni onasining uyiga qilib oborib xizmatda bo'lishdi. Musa alayhissalomni qatl qilish kerak bo'lgan ana shu askarlar endi himoyasida turdi. Allohga tavakkul qilgan bilan boshqa narsaga tavakkul qilganda farqi bormi? Qalbini Allohga topshirgan kishi bilan qalbini boshqa narsaga topshirganning o'rtasida farq bormi? Ikkalasi barobar bo'ladimi? 85 ga ko'rganda Ibrohim alayhissalom bir dona o'g'il ko'rdi. 3 ta qizdan keyin bitta o'g'il ko'rmadi. 85 ga kirganda bir dona bola ko'rdi. Alloh taolo buyurdi. Hech kim yo'q bo'lgan, na ekin, na odam, na biron narsa bo'lmagan sahroga tashab kelasan. Allohning hukmiga labbay dedi. Ayoli Hojar o'g'li Ismoilni olib Bakka vodisiga olib keldi. Bu yerda bu paytda hech narsa yo'q edi u yerda, sahro edi. Qo'yib orqasiga qarab ketdi. Ayol osilib oldi orqasidan. Ibrohim tashab ketasin bizni bu yerga. Indamadi, javob bermadi. Erini payg'ambarligini bilardi Hojar, so'radi. Yo Alloh buyurdi bu narsaga. Ibrohim alayhissalom ha dedi. Shunda Hojar aytdi, idan lan yudayyana. Unday bo'lsa Alloh bizni zoya qilmaydi dedi. Kimga suyandi? Allohga suyandi. Suv yo'q, odam yo'q, hech narsa yo'q, nimaga ishonib tashlab ketyapsiz? Demadi. Chunki Ibrohim alayhissalom ayol edi. Alloh taolo qanday izzat ikrom qilganligini hojiga borgan birodarlarimiz ko'rib keldinglar. Hech narsa yo'q edi, hech narsa o'smaydi, ammo hamma barakat o'sha yerda. Ana Qorun o'zini moliga suyanuvdi. Alloh taolo nima qildi? Yerga yuttirib yubordi. Fahasaf nabihi va bidarihil ard fama kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah va ma kana minal muntasirin. Bas biz Qorunni ham uning hovli joyini ham yerga yuttirdik. So'ng uning uchun Allohdan yordam beradigan o'zga biron jamoat bo'lmadi va uning o'zi ham g'oliblardan bo'lmadi. Qalbini Allohga bog'lagan kishi bilan qalbini boshqa narsalarga bog'lagan kishining o'rtasidagi farqni ko'rdingmi birodarlar? Ikkisining oqibati nima bo'ldi? Birodarlar, biz aytadigan gapimiz hasbunalloh va ni'mal vakil. Doim yaxshi yomon kunimizda, issiqda sovuqda, borimizda yo'g'imizda Alloh taoloni o'zigagina qalbimizni bog'lashni o'rganaylik. Chunki bu Allohga tavakkul qilish mo'minning eng ulug' sifatlaridan. Tavakkul qilish degan nima degani edi? Esli odamlar ittaro kelib, mana devorga suyangan, beli charchamayapti, beli tolmayapti. Endi suyanchig'i bo'lmagan odamning beli tolib ketadi. Mana sizlarga deyqoncha misol. Allohga ishlarini topshirgan, Allohga ishini tavakkul qilgan banda hayotda beli tolmay yashaydi. Lillahil masalul a'la. Banda ishlarning oqibati haqida yaxshi gumonda bo'lsa, har bir ishida Allohga suyansa, nimaga erishadi? Allohning himoyasiga, homiyligiga, rioyasiga, qo'llashiga va madadiga. Va man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bu odamning hamma ishi Allohning qo'lida. Ibrohim alayhissalom juda ham katta o'tinni to'plab gulxan yoqishdi. Ibrohim alayhissalom oyoq qo'lini bog'lab o'tga uloqtirishdi. Havoda uchib ketyapti. Shunda Jibril alayhissalom keldida, alaka haja ya Ibrohim. Ibrohim, menga bir hojatingiz bormi?
Ha üşe üşap kalın demedi. O sekundlerde böyle yaptı bu iş. Havada yapla şey yaptı bunu. Üçüp geti yaptı, hazır yarım sekunda uçuşadı otka. Siz gelme dedi. Sizge hacatım yok. Rabbim bir hacatım var. Ama Rabbim bir ayçit hacatı yok dedi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi İbrahim Aleyhisselam. Allah Teala dedi. Kulna ya naru kuni bardan ve selaman ala İbrahim. Ey ot, İbrahim'e soğuk ve salamat bulayım dedi. Ne için? Hasbunallahu ve ni'mel vekil degen için. Müşriler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de ve sahabalarını korkutup adam yubarıştı. Katta koşun üstüyle toplanıp geri yaptı. Bu Uhud gazatıdan keyinle. Üç gün ötüp. Resulullah'ını korkutkeni, sahabalarını korkutkeni adam yubarken de Resulullah ettiler. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bizge Allah'ın özü kifaya o vekillikke öte layıktır. Netice kanı kabul oldu. Şu hayatı devamını kareyim. Fenkalabu bi ni'meti minallahi ve fadl. Bas, ana şu yürüyüşten buran nakışlı yetmey Allah'ın nimeti ve fazlı bulan kayttılar. Buradar, hasbunallahu ve ni'mel vekil deyiş işte duruyor. Yüreğinden çıksın. İşanıp durup ayet. Adam burası dünyada yaşarken elbette havatırge, meşakkatge, vahimege, korkuge düşkelerdi. Bunların hemasını aldı da sabit turuştuk ki insanda takat yetmeydi. Çünkü insan aciz, insan zayıf kılı veratırken. Ve hulikal insanı daife. İnsan aciz kılıp yaratırken. Demek insan aciz. Ama o Rabbizge tevekkül kısa, Allah beni kolleydi de imanı kâmbul bosa, işini Allah'a tapşırsa, halı tamamı yaşlaman göz gerardı. Kelekken korkular, hadiseler, vakiyeler, halaketler, bendeni ezip koyardı. Şunda onge bitti yol kaladı. Hasbi Allah'ın emel vakildiydi. Meni hesabım Allah'ın kolu da, o ne kadar zor vakildir. Özü, şu kabul musibet tayda koyan adamı başka ne çaresiyen var. Ne çaresiyen var. Eğer birader hakiki mumun buladığın bu sen, yalgız onun özüge suyen. Allah Teala yaptı. Ve ala Allahi fetevekkelu in kuntum mu'minin. Eğer sizler mumun bu seyler, Allah'ın özüge ile suyen iler. Akez gemez, tanışız gemez, puliz gemez, kendidir küçülüyle alakalar izgemez. Allah'a suyanin. Eğer mu'min bu ses. Şart koy yaptı. İn kuntum mu'minin. Eğer mu'min bu seyler. Bana tarih tıkara ses Allah'a tevekkül kılıçliğini misalları toluyup atıptı. Allah'a hakiki tevekkül kıyanlarda Allah kendi kolla yanı kareyin. Hacer ana. İmizilik İsmail oğlu bilen Bekke'de kaldı. İbrahim Aleyhisselam koyup gitti Allah'a tevekkül de kaldı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi Hacer ana. Acize hayal. Kolu da emizeli bolası. Hala Mekke şehri yok. Sahra. Şunu da koyup kete vurdu. Kola vurdu. İzen len yudda ye'ne. Allah bizi zayi kimiydi dedi. Ne mi verdi Allah da Allah Hacer ana ki? Zemzem mi verdi? Musa Aleyhisselam anası. Uyem acize zayıf hayal. Firavun hüküm kıyan. Banu İsrail'den tuğulgen her bitti oğul balanı, oğul çakalarını soyulsun. İstav yürüp üyümüyür soyuşken. Kanaka bir şaraiti var, kanaka bir çaresi var bu acize ayağını. Deryaya varıp Seyvet Keser o kızdı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Ne mi oldu? Firavun'un kasırge varıp Firavun'un balası da kattab oldu. Bana şu Musa Aleyhisselam'ı katıl kılıçlık için çakılangan kılıçlar, pişaklar, hancar, nayzalar, Musa Aleyhisselam'ın himoyası da hizmeti de durdu. Anasını yüge abarat geladı yanda oldu. Firavun'un hanedanlı balası bu geldiği için. Çünkü Allah Teala gibi braderler kıyın nesan özü yok. Şunun için brader eğer kıyılengen bu senin hayatta, meşakkatler ezip taşıken bulsa, dağıt duvargin keleken bulsa, şu muammadan çıkışta haliysen mi? Elbette haliysen. Onu da böyle diyen bulsa, hemen asanı işi, hüküm özünü koruda bugün Allah'a tapşır işine. Onu özüge tevekkül kıl. Senin şiarın, hasbunallahu ve ni'mel vekil olsun. Allah'ın özü kifaya bizge, o vekillik ki öte layıktır. Pulun azayıp gitti, davratın kemiyip gitti, kaz gibi atıp kaldın. Hasbunallahu ve ni'mel vekil deyin. İşin yürüyüşme yaptı, kaya kaparsın yeşiller yapık, hasbunallahu ve ni'mel vekil deyin.
Düşmanlarda havatır köpeyip gitti. Takdir, tuhumatlar köpeyip gitti. Hasbunallahu ve ni'mel vakil degen. Rabbimi özü bizge kifaya ve o ne kadar yaşı vakildir. Şeytani hileler, şeytani hücumlar üstünge bastırıp kepkese hasbunallahu ve ni'mel vakil degen. Çünkü şeytanın hilesi Allah'a tevekkül kıyken bandalarga ötmeydi. Kaytarab aytaman. Allohga haqiqiy tavakkal qilgan odamga shaytonning makr-hiylalari o'tmaydi. Astagfirullah. Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun va kafa bi robbika vakila. Mening iymon e'tiqodli bandalarim ustiga esa sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas. Parvardigoringning o'zi yetarli qo'riqlovchidir. Iblis odam alayhissalomga sajda qilishidan bosh tortdi. Cennetten kovuldu. Lanet de aldı. Ve Allah Teala'dan kıyamet geçe ölmeslik izin soradı. Allah izin verdi. İblis mi dedi? Şimdi bana şu adamda deptirip, laneti buldu. Bana şu adamda deptirip, cennetten kovuldun mu? Şimdi ben bunu zürriyatını, hammasını doğru yollandaştırayım ben dedi. Aldıdan arkasından kelemen, ongüden sonradan kelemen, üstüden asıdan kelip, cüde köpçiliğini adaştırayım ben, cüde köpçiliği seni doğru yolunda bulma geldiğini köresen dedi. Allah Teala mı dedi? Meni e'tiqodli imonli bandalarim üstida senga hiç qanday hukmronlik yok dedi. Shuning uchun hasbiyallohu va ni'mal vakil degan narsa qalbingdan chiqsin. Rostakamaga Allohga tavakkul qil, shaytonning makr-hiylalari ham senga zarar qilmaydi. Va man yatavakkal alallohi fahuva hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi yetarlidir. Qarangda bir muammoingiz bor. Bu yoqqa yurdingiz, bu yoqqa yurdingiz, eplamayapsiz. Shunda bir siz ishongan, sizga yaxshilikni ravo ko'radigan, gapiga javob beradigan, seriozni odam, bo'ldi men qilib beraman, ketavering dedi. Bo'ldi ketavering, men to'lab qo'yman ishingizni dedi. Biz aytganda ishonchli odam, omonatdor odam gapiga javob beradi, u haligi har xil qalanqasaq emas va sizga yaxshilikni ravo ko'radi. Bo'ldi ketavering, to'lab qo'yman, xotirjam uxlaring desa bitti adam sizge işinizi halkı veremem dese ucunu mu kalasız? Hatırcan mı kalasızsa? Ha ölüp kalışı mümkün. Fiili aynı kalışı mümkün. O mansabadan ketip kalışı mümkün. Bitti şuna kadar aciz bende. İşini ben torla veremem dese hatırcan bulasız o. Hemme iş özünü koruda bugün Allah. İşini menge tapşer özünü bütküzü veremem dese. İşe namışsı mı? Bizim muamayımız şunda da. Bana Übey ibn-i Ka'b radıyallahu anh'ın hadisini okuduk. Zikir hakkındaki dersimizde. Ya Resulullah dedi. Bir günde kıladığın dualarımı kançası sizge salavatka eğlentirip koyu. Kança köpbesi özünge yakışı dediler Resulullah. Dualarımı üçten birini sizge salavatka eğlentirip koyayım mı? Kança köpbesi özünge şunca yaş. Yarımını sizge salavatka eğlentirip koyayım mı dualarımı? Kança köpbesi özünge yaş. İmam-ı Tirmizi'den bu hadis. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duolarim sizga salovatga aylanadi dedi. Faqat sizga salovat aytaman dedi. Rasululloh aytdilar, unday bo'lsa gunohlaring mag'firat qilinib, g'amlaring hal bo'lar ekanda dedilar. O'sha dars o'tganimizdan beri salovat tinmasdan aytayotganlar, qo'l ko'tarib qo'yamiz. Bu darsda qatnashganlarda endi. Ha bir 10 tadan ko'proq odam o'tiradi darsda. Ajalar ishona olmayapti-da qolganlar. Qanday salavat aytsanglar problem hal bo'lib ketadimi? Mana masalan hozir ish yurishmayapti. Undan ko'ra bitta ish bergan yaxshi emasmi? Masalan qarzim bor. Tursa salavat aytib tursam, endi seniki javobat bo'lmaydi. Mana kam deganda 400 ta 500 ta odam masala eshitayotganda kunda kelib. Qaray bir 50 ta odam yo'qda 10 tadan bitta odam qo'l ko'tara olmayapti. Endi ayb kimda ekan? Ha, hayotda osuvda, xotirjam, sakinat bilan yashamayotganingizga sabab nima ekan? İşenmeyapsız birader. Kendi. Prosto salavat etse hal boladı mı? Bilmedim, bilmedim. Onda günahların mağfiret bulup, gamların hal bularken de deyipler Resulullah. Tiliz bekar kaldı salavat aytin de. Aytin de. İşen almayısız da. Üçün için eti yapız. Hakiki tevekkül kıyenge verilirdi bu nasıl. Hemen gemez. Madem ki hayotni beradigan ham oladigan ham Allohning o'zi ekan. Rizqini berib, man qiladigan ham o'zi ekan.
Endi nima uchun boshqalardan qo'rqib, boshqalardan umid qilasan birodar? Nimaga qo'rqasan birodardan? Ustingga kelayotgan ko'p g'am va tashvishlar birodar, anduqlar nima sababdan kelyapti bilasanmi? Sen hech ham o'ylamagansan bu narsani. Gunohlar deysizlar, taqvoyimiz yo'qligi deysizlar, namozga beparvoligimiz deysizlar, lekin bu narsani bilmaysizlar. Nimaga shu muammolar kelyapti bilasizmi? O'zingga o'xshagan odamdan umid qilishliging, o'zingga o'xshagan bandaga suyanishliging, unga laganbardorlik, unga tilyog'onamalik qilishliging. Shu sababdan ustingga musibatlar keladi. Odamga suyanganligi uchun problema keladi ustingga. Bunaqa qilma birodar. Chunki u sen umid qilib, undan yaxshiligini umid qilib, undan foyda kelishini umid qilib, unga sen laganbardorlik qilayotgan odam ham senga o'xshagan odam. U ham ojiz banda. Shuning uchun Allohni o'zidan umid qil, faqat Allohni o'ziga suyan. Shunda ko'p muammolardan qutulasan. Psixologik muammolardan, ta'madan, laganbardorlikdan, patxalimlikdan va nimadan? Puldor odam kelsa ikki bo'kilib turadi. Pisand qilmaydi senda qani. Sen Allohdan kutgunda, senga mansabdormi, puldormi bir xil bo'ladi. Tekkiz muomala qilasan. De qimmat mashinada, qimmat kiyim bilan kirib kelsa, qimmat telefon bilan. U savdo qissa qilmasa qulluq qilasiz, aka keling deysiz. Prosta ko'rib chiqib ketadi. Endi mindek qo'li kaltaroq, yupurroq odam kelib turib, sizga palon pulni savdo qilsam men deb turasiz sizning oldida. Yana bir muhim narsa, inson bir narsaga erishligi uchun sabablarni qilish kerak. Sen maqsadingga yetishlik uchun ikkita sabab kerak senga. Bittasi asliy sabab, bittasi tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab bu Allohning xohishi. Tayin qilingan sabab sen qilishing kerak bo'lgan ishlar. Shu ikkalasi bo'lsa, seni maqsading ro'yobga chiqadi. Qog'ozni kuyishiga olov sabab. Ko'katni o'sishiga suv sabab. Qon oqishiga pichoq sabab. Kunni isishiga oftob sabab. Bular bor yo'g'i sabab. Qaranglar, olov, suv, pichoq, oftob sabab. Bular biz xohlayotgan ishni qilib bera olmaydi. Balki u narsani Allohning xohishi beradi. Dalil. Ibrohim alayhisalomni yoqib yuborishligi uchun mushriklar katta gulxan yoqishdi. Sabab bor. Oyoq qo'lini bog'lab otishdi. Sabab bor. O'tga tushdi. Kuydimi? Demak, o't kuydirmas ekan-da. Allohning xohishi kuydirar ekan. O't bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Ibrohim alayhisalom o'zini o'g'li Ismoil alayhisalomni qurbonlikka yotkizdi. Oyoq qo'lini bayladi, yuzini yerga tegizdi, tomog'iga pishoqni qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhisalom so'yilish uchun hamma ish qilindi. Pichoq kesdimi? Demak, pichoq kesmaydi ekan. Allohning xohishi kesar ekan. Pichoq bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Yunus alayhisalom qavm u kishini halok qilishligi uchun dengizga irg'itishdi kemadan. Baliq yutib olib tushib ketdi dengiz tagiga. Dengizda tagi, baliqni qorni, havo yo'q. O'lishlik uchun hamma sabab qilindi. Yunus alayhisalom o'ldimi? Demak, havoni yo'qligi o'ldirmas ekan. Havoni yo'qligi faqat sabab ekan. Kim o'ldirar ekan? Allohning xohishi o'ldirar ekan. Musa alayhisalom Misrdan ana shu 600 ming yahudiy bilan chiqdi, qochib. Dengizni oldiga keldi. Orqadan Firavn qo'shini bilan yetib keldi, qirib yuborishlik uchun. Agar yetib kelsa, haqiqatan qirib tashlaydi. Lekin kim xohlasa qirib tashlaydi ular? Kimni xohishi bilan bu ishga qodir bo'ladi? Lekin Alloh xohlamadi buni. Aksincha shu zolimlarni o'zini halok qilishini xohladi. Bironta odam yerdan bitta tosh olib Firavnning qo'shiniga otgani yo'q, Bani Isroil ichidan. Ular hech narsa qilmadi. Endi Allohning xohishi bo'ldi, dengiz o'zi cho'ktirib qo'ydi. Tushunarlimi birodarlar? Pichoq kesmaydi. O't kuydirmaydi. Suv cho'ktirmaydi. Alloh qiladi bularni. Siz bilan biz qilayotgan ishimiz bor yo'g'i sabab. Firavnning halok bo'lishiga alohida e'tibor bering birodar. Bu qissada bandalar qilish kerak bo'lgan bittanta sabab yo'q. Alloh xohladi, tamom bo'laverdi. Ibrohim alayhisalomni odamlar o'tga tashashdi, sabab tiqildi. Ismoil alayhisalomni tomog'iga pichoq tortildi, inson sabab tiqildi.
Yunus Aleyhisselam'ı taşlaştı. Bunların hepsi de sebep bulup bulmadı. Sebep de kılıçlayan bulmadı netice. Ama Firavun'un işi de sebep bulmasayan buldu. Kim etkeni bularken? Kim etkeni bularken? Soruyla kattalardan. Balam bezirlenmedi. Huda etkeni buladı değil. Çünkü birader hatırlayacağım bu. Bura korkutsa korkup gitme. Bura yakışı nesini vadaksa işip gitme. Onlar hiç ne sakılamaydı. Eğer Allah bir işini haklasa sebep diyem kere yok ki ama. Estağfirullah. İnnemâ amruhu izâ arâde şey'en en yekûlu lehu kun feyekûn. Allah bir işini haklasa bol işini. Şu işke bol dedi boladı. Sebep hem kere yemez. Üçüncün Allah'dan kıvayın birader. Allah'a tevekkül kılayım. Kayda. Bendeni saadetke yeteyleydiğin en katta narsa, en katta sebep Allah'a tevekkül kılış. Suyanış, onu himoyası bilen çekerelenir. Binaenaleyh, birader, Allah'a suyanışın, Allah'a tevekkül kılışın, kançalar güçlü, kuvvetli olsa, senin saadetin hem şunge yarışa boladı. Eğer Allah'a suyanışını bilmesen, Allah'a bilen himoyalanışını bilmesen, şunge yarışa baksız yaşa orasın. Çünkü Allah Teala aytadı, estaizu billah, ala inna awliya Allahi la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun. Halık subhanahu ve teala aytayapti. Siz bilen biz yaratken zat aytayapti. Bizni nima baxtsiz qilish, nima baxtsiz qilmasligini biladigan zat aytayapti ki, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavfu xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. İnsan Allah'ın dostu olsa, tavakkül kıtırıp, onge gam kaygı bulmuydu dünyada. Korkma birader, ot küydür müydü, bıçak kes miydi, su çöktür müydü, eğer bunu Allah alamayken olsa. Çünkü bırak korksa, işini koyamam dese, dökeni yok da şeyman dese, ve dese, kol inden kegen, sababladı kıyını, hasbun Allah'u ve ni'mel vakildi. Hatır can bol. Bu yakınıma boladı, Allah'a da etkeni boladı. Bırak senge fayda keltir olmaydı eğer Allah alamasa. Bırak senge zarar yetkisi olmaydı eğer Allah alamasa. Şunun için seni yüreğini sıkadığın bir havatırlı haber kese. Seni korktuğun bir söz kegen olsa hasbun Allah'u ve ni'mel vekil degen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Abbas'ını özünün ula ula yüz kaçtırıp alıp yaş balıyken bir kança nesilerini örgettiler. Ya gulam inni uallimuke kelimat. Ey bala. Men senga bir qancha so'zlarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, Alloh seni saqlaydi. Alloh aytganda qabul, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqlagin, uni doim qarshingda topasan. Qachon muammoing bo'lsa Alloh hal qilib beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra. Ko'mak tilasang, Allohdan tila va bilginki, butun ummat senga biron bir foyda yetkazish uchun jamlansa, ular senga faqatgina Alloh yozgan foydani keltira oladi. Butun ummat. Agar butun ummat senga zarar yetkazishlik maqsadida to'plansa, ular Alloh yozganidan oshcha zarar yetkaza olmaydi. Chunki seni ustingga keladigan yaxshi yomon kunni yozgan qalam ko'tarildi, sahifalar quridi, ish bitdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib, Savr g'orida o'tirishar edi. Ravoyatlarga qarasak, o'rgimchak to'r sop qo'ydi. Bir kaptar kelib yotib oldi shu yerga. Mushriklar o'shagacha chiqishdi. Qarang, bironta sababi foyda qilmadi. Rasululloh hijrati uchun 10 ga yaqin sabab tiqildilar. Shimolga qaramas, yurmasdan janubga qarab yurdilar. Kechasi chiqdilar, qo'ylarni izlari bilan tuyanisini yopishdi, g'orga kirib 3 kun o'tirishdi. Hamma sabab tiqildilar, ammo bu sabablarda bittasi foyda qilmadi. Quraysh baribir topib chiqdi shu yerga. Çıkıştı, Abu Bakr Siddiq ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların ayağını körüp duruşuptu. Şimdi Abu Bakr Siddiq yığıladı. Neme yığılıyapsa ya Abu Bakr? Ya Rasulullah, eğer hazır ayağını tayyge karasa körüp kalardı dedi. Rabbisinin vadasıge tamami imanı kamul bugen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hakiki tevekkülçülerinin ustazı bugen Muhammed aleyhisselam. Ya Abu Bakr, ma zannuke bi ithneyn Allahu thalithuhuma dedi. Üçüncü şehirdeki Allah bo'lgan ikkita odam haqida qanaqa gumondasiz dedi. O'rgimchaydi to'r to'stimi? Dünyadaki eng nafis parda shumi?
Eng nafis to'siq shumi, Alloh xolodi shu o'rgimchida to'g'ri sabab bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz qilgan hech qaysi sababi foyda qilmadi. Shuning uchun birodar, seni sababing maqsadingga yetkazmaydi. Allohni xohishi yetkazadi. Allohni xohishi qachon bo'ladi senga foydasi? Hasbunallohu va ni'mal vakil desang. Qara endi shu yerda bitta sabab qoluvdi. Rasulullohga va Abu Bakr Siddiqqa. Bitta sabab qoluvdi. Qaysi sababni qilish kerak edi ular? Oxirgi sababida nima edi? Allohning va'dasiga ishonib jim o'tirishdi. Oxirgi sababni ham qildi, Alloh taolo saqladi. G'orda oldan qaytib ketishdi. Shuning uchun birodar, hamma hisob-kitobni qilasan. Svet o'chib qolsa dvijok, mom mikrofon ishlamay qolsa manovi, ona qori kelmay qolsa manovi, hamma sabablarni qilding, bar bo'lmadimi? Endi nima deyish kerak? Nima deyish kerak shunda? Alloh shuni taqdir qilgan ekan, bo'ldi. Biz sababini nima qildik? Xotirjammisiz? Haqiqiy tavakkal qanaqa bo'ladi? Mana endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Men har safar hasbiyallohu va ni'mal vakil, hasbunallohu va ni'mal vakil deyapman, Allohga tavakkal deyapman. Men haqiqiy tavakkulchimanmi? Haqiqiy tavakkulchi inson qanaqa bo'ladi? Sababni puxta qiladi. Xuddi tavakkal qilishni bilmaydigan odamda faqat sababni qiladi. Keyin sabablarni zo'r qilib qo'ygandan keyin sabab qilmagan odamda Alloh o'zingga topshirdim deydi. Haqiqiy tavakkul qanaqa bo'ladi? Sababni zo'r qildi. Keyin sababni qilmaganda Allohga tavakkal dedi, endi undan keyin qanaqa ish bo'lsa ham endi u rozi. Shu odam haqiqiy tavakkulchi. Hamma sababini qildimi odamlar? Tavakkalni ham qildimi odamlar? Bar bo'lmadi-yu. Sen tavakkalchi emas ekansan. Chunki haqiqiy tavakkulchi qanaqa natija bo'lsa ham undan rozi bo'ladi. Endi so'rayinchi o'zingizdan. Siz haqiqiy tavakkulchi ekansizmi? Shuning uchun ulamolar aytishadi, tavakkul uch xil bo'ladi. Birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozilik, uchinchisi muhabbat. Birinchisi shikoyat qilmaslik, bu sabr darajasi deyiladi. Zohid insonlar sabr qiladi, shikoyat qilmaydi. Ikkinchisi rozilik, bu Allohning taqsimiga, Allohning bergan kuniga rozilik. Bu sodiqlarning tavakkuli. Uchinchisi muhabbat. Allohning qilgan ishini yaxshi ko'rish, garchi sizga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Bu anbiyolarning tavakkuli. Tavakkulni birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozi bo'lish, uchinchisi yaxshi ko'rish. Endi tavakkulning samaralari. Mana endi nima bor bizga tavakkal qilsak birodarlar? Birinchidan Allohning muhabbati bor. Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkulchilarni yaxshi ko'radi. Agar Alloh seni yaxshi ko'rgan bo'lsa, yutdi ikki dunyoda. Keyingi foydasi, rizqing keng bo'ladi. Hozir 99% odamni g'ami shu pul topishda, to'g'rimi? Ha, pul topishda. Rasululloh aytadilar, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganingizlarda Alloh sizlarning rizqinglarni xuddi qushni rizqini bergandek berar edi. Qush ertalab uchib chiqib ketadi, qorni och, kechki payt albatta qorni to'q keladi. Och qolmas ekan qush, birodarlar. Uni hunari yo'q, do'koni yo'q, sababi yo'q, uchib chiqib ketishlar bor. Qush albatta qorni to'yib kelar ekan. Agar sizlar chinakamiga haqiqiy tavakkul qila olsanglar, qushni qornini to'yg'izganda to'yg'izadi Alloh deyapti. Tavakkulning yana bitta samarasi shaytonning vasvasasidan omonda bo'lasan. Hamma qo'rqib bo'layotgan ishlardan vahimaga tushganda xotirjam turasan. Innahu laysa lahu sultonun alalladina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Albatta iymon keltirgan va yolg'iz Allohga tavakkal qiladigan zotlar ustida shayton uchun hech qanday saltanat yo'q. Vasvasadan omonda bo'lasan. Jannatga behisob kirasan. Payg'ambarimiz aytadilar, meni ummatimdan bo'lgan 70 ming kishi bor, ular jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi. Sahobalar, ular kimlar ya Rasululloh deyishdi. U zot javob berdilar, o'zlarini kuydirmagan, kuydirib davolamagan, ruhiya qildirmagan va Allohga tavakkul qilganlar dedi. Haqiqiy tavakkul qilgan odam jannatga hisob kitobsiz kiradi deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tavakkulning yana foydalaridan insonni azizlikka boshlaydi. Chunki meni ishim Allohning qo'lida.
Allah rızkını yetkizadi. Allah paydanı hem zararı hem özü beradi degen adam hocayın onu harkısa kötarmaydı. Bırak korkusa kohmaydı. Allah rızkını bitti yaşayını yapsa ikincisini açar dedi de şart izzat nasırlan çıkıp getir oradı. Kim Allah'a suyansa bas albatta Allah gal ve hikmetlidir. Tevekkülün yanı samaralarından. Hakiki tevekkül kılıyken bu sen, bu senin kalbinde imanını, çın, rast ekenliğine delili buladı. Ve alallahi fetevekkelu in kuntum mu'mini. Eğer sizler, hakiki mu'min buladıkken bu senin Allah'a tevekkül kılıyken. Tevekkülün samaralarından, işini tüzeltedi, ahvalini onlaydı, fitnelerden, musibetlerden tosadı. Hakiki tevekkül kılıçlıyık buradır, duaların icabatı başlığının sebebi. Haqiqiy tavakkal qilishlik maqsadinga olib boradi. Haqiqiy tavakkal qilishlik seni ikki dunyoda saodatli qiladi. Ana shu tavakkulga Imom Buxoriyda keltirgan bir hadisni hikoyasini beraman. Rasululloh aytadilar, Banu Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Banu Isroillik kishidan 1000 dinor qarz oldi. Qarz olayotganda qarzni berayotgan guvoh keltirdi dedi. Hali qarz olayotgan Allah'ın özü güvah dedi. Doğru ettin dedi. Menge kefil keltir dedi. Allah'ın özü kefil dedi. Doğru ettin dedi. Malum vakitte bir işlikke 1000 dinarda kaskılı birdi. Haliki adam malda aldı, dengizge oturup gitti. Ticareti bilen. Pul bir iş gereği bugün vakti giden payıttı, 1000 dinarda aldı da dengizli boya gekildi. Boyaki adam tomanga gitarken kemi olsa biri var hemen de. Lekin kemi bulmadı. Şundan ama kıldı. Bir katta yog'ochni oldi, ichini o'ydi, dinorlarni soldi, yamadi, dengizga uloqtirdi. Nima dedi? Parvardigor, o'zing bilasan, palonchidan 1000 dinorni qarz olganman. Kafil keltir deganida seni kafil deganman. Seni kafilligingga rozi bo'ldi. Guvoh keltir dedi. Allohning guvohligi yetadi dedim. Unga ham rozi bo'ldi. Men pulni jo'natganini kema qidirdim, ammo topmadim. Mana endi mana yog'ochni ichidagi pul senga omonat. Dedi de dengizge taşlap, kaytip gitti. Allah'a özüge tavakkal kıldı, 1000 dinar yavaşge salıp dengizge taşa vardı. Vadalaşırken vakit geldi, halige pulunu bergen hakdar dengizli boya çıktırıptı. Gelişini kütüp. Kime yok, burada gola sahilge çıkıp kaldı. Haligeni gördü de, ha, otun bolar yakarmadı, abarıp dur, yarudu içinden tırlaş çıktı. Halige adam yazgen maktubu yan çıktı. Emin nerege adam? Keyinroq yana boshqa 1000 dinorni olib turib, qarzni to'lagani keldi-da, uchiradi hali odamga. Men sizga vaqtida haqingizni beraman deb kemastab chiqdim, bo'lmadi. Mana endi ko'tarib keldim deganda, seni yuborgan omonatingni Alloh yetkizdi menga dedi. Haligi 1000 dinorni olib, qo'lidagi bilan qaytib ketardi. Yog'ochni ichida omonati keldi. Nima uchun keldi? Nima qiluvdi? Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Unga suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobaran Allohga suyanishi va tavakkul qilishi qanchalar quvvatli bo'lsa, bandaning saodati ham shunga yarasha bo'ladi. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Ogoh bo'lingiz kim? Albatta Allohning do'stlariga biron xavf-xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Dunyoda g'amgin bo'lmaysan, birodar. Dünyada mahzun bol yaşamıysan, ökünmüysen, gamgin bo'lmaysan, eğer Allah'a haqiqiy tavakkul qilsang. Korkma birodar, ot kuydurmaydi, pichoq kesmaydi, su cho'ktirmaydi. Eğer bunu Allah xohlamasa. Biroq qo'rqsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni olib tashlayman desa, bularga parvo qilma. Qo'lingdan kelgan sababni qilganda, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Bu yoqa nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Biroq senga foyda keltira olmaydi, agar Alloh xolamasa. Biroq senga zarar keltira olmaydi, agar Alloh xolamasa. Shuning uchun sen ustingga qo'rquv xavotir kelsa, hasbunalloh va ni'mal vakil degan. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz.
Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.